Assalomu alaykum. Ushbu yozgi oshxonamiz Shahrixon tumani, Ipak yo'li mahallasi, Baxtiyor akalar xonadonida bitkazildi. Oshxonamiz jami 370 santimetrda, bu tarafiga esa 3,5 metrni tashkil qiladi. Qozonlarimiz 22 litr va 40 litr. Umumiy 230 santimetrga, balandligi esa 85 santimetrni tashkil qiladi. Bu yerda gaz uchun joy, bu yerda рабочий площадка, bu yerda раковина, bu yerda esa холодильник uchun joy tashlab ketilgan. Oshxonamizni umumiy xarajati 10 million so'mni tashkil qiladi. Bezaksiz 5,5 million, bezagi bilan 4,5 million xarajat ketdi.